Bismillahir rohmanir rohim. Rasulimiz alayhissalotu vassalam Qasvo tuyasida turib mav'izasini boshladilar. Arafot tog'ida turib o'qilingan bu xutbalari uzun bir va'z bo'ldi, go'yoki vasiyat bo'ldi. Ushbu va'zni aytganlaridan keyin Rasulimiz alayhissalotu vassalam 3 oy yashab olamdan o'tgan edilar. Ehtimolki, shuning uchun ham bu mav'izasi butun insoniyatga omonat, vasiyat o'laroq bo'lgan bo'lsa ajab emas. Rasulimiz shunday dedilar: Hamdu sano Allohga bo'lsin, uni ulug'laymiz. Unga hamd aytamiz, undan yordam so'raymiz va mag'firat tilaymiz. Unga tavba qilamiz. Yomon amallarimizdan, o'z nafsimizni sharridan Alloh panohiga qochamiz. Alloh yo'lga solganini adashtiradigan yo'qdir. Olamni yaratgan u yolg'iz o'zidir. Uni sherigi yo'qdir.